Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bizada yangilikni zo'ri. Mana gortenziyalarimiz shunaqa holatda tayyoridan bor bizada. Ko'chat qilib, chirinka qilib, ovora bo'lib o'tirmaysizlar. Shuni olasizlar, tuyaga shuni ekasizlar, кислый торф ga. Iloji bo'lsa mana kallasini shuni olib tashlasanglar, уже mana bitta bachkalar chiqarib tayyor bo'ladi. 2 oyda уже 200 minglik, 300 minglik sotilayotgan holatda bo'ladi bular mana. Kimga shunaqalardan kerak bo'lsa, aytaverasizlar. А так shu holatda ham mana hammasi g'uncha chiqaryotibdi. Hammasi g'uncha chiqaryotibdi. Soni chegaralangan. Kerak bo'lsa aytaverasizlar mana. Tayyor ildiz otib, cho'tki bo'lib turibdi mana. Salom.